Salom barchaga, kanalga xush kelibsiz. Yangi video roligimiz orqali telefonni tezlashtirish to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni telefonlarda turli xil o'zini yangi programmalar chiqishi bilan ishlash funksiyalari sekin susayib boradi. Bunga bir nechta sabablar bo'ladi. Bugun esa o'sha telefonni tezlashtirish funksiyalarini faollashtirish to'g'risida gaplashamiz. Ishlab chiqarilgandan keyin ham o'sha telefonlar bu funksiyalar yaqilmagan holatda bo'ladi. Telefonni sekinlashishini sabablardan biri bu. O'sha telefonga keladigan yangi obnovleniyalarni siz ustanovka qilishingiz natijasida kelib chiqadi. Keyingi sabablar esa bu. Telefonda agar virus bo'ladigan bo'lsa, telefonni qotish yoki o'sha boshqa holatlarga olib keladi. Bugun esa hech qanday programmasiz telefonni tezlashtirish to'g'risida gaplashamiz. Buning uchun bizga telefon nastroyka bo'limi kerak bo'ladi. Shu bo'limdan foydalanib topishimiz mumkin. Kiramiz va eng yuqoridagi bo'lim bor, Sведения о телефоне bo'limini tanlab o'tamiz va tanlaganimizdan so'ngra bu yerda Sведения о по bo'limini tanlaymiz. Bu yerda esa номер сборки bo'limi ko'rsatib berilgan. Shu tugmani bir necha marotaba tanlab o'tganimizdan so'ngra разработчик bo'limi faollashadi. Eng pastdagi bo'limni tanlab o'tamiz. Параметры разработчика bo'limi ko'rsatib berilgan. Tanlab o'tishimiz bilan barcha funksiyalari ko'rsatib beriladi. Bu yerda параметр разработчик bo'limi yoqilgan. Shu bo'limdan biz foydalanib tezlashtirishimiz mumkin. Juda ham oddiy, kerakli funksiyani yoqamiz. Diqqat bilan videoni oxirigacha kuzatib boring. Bu yerda esa bir qancha bo'limlarini kuzatishimiz mumkin. Birinchi qiladigan ishimiz размер буфера журнал bo'limi bor. Mana shu bo'limni tanlab o'tamiz va bu yerdan 16 megabayt bo'limini tanlab o'tamiz. Shunda telefonda fayllarni ochish, dasturlarni ochish juda ham tezlashadi va shu bo'limdan foydalanib tezlashtirishimiz mumkin. Yana ikkinchi bo'limni tanlab o'tamiz. Trassirovka sistemi bo'limi bor. Shu bo'limni tanlab o'tishimiz bilan bu yerda размер буфера для каждого процессор bo'limi ko'rsatib berilgan. Eng oxirgisini tanlab o'tganimizdan so'ngra protsessor to'liq ishlay boshlaydi va yuklamalar kerakli bo'limlarga yetarlicha taqsimlanadi va telefon qotmasligiga sabab bo'ladi. Bu yerda juda ham ko'plab boshqa funksiyalar bor. Asosiy ikkita funksiya orqali biz tezlashtirishimiz mumkin. Shu funksiyalarni yoqqaningizdan so'ngra albatta telefonni o'chirib yoqishingiz kerak. Shunda bular o'z ish faoliyatini boshlaydi. Pastida boshqa funksiyalar ham bor. Ularni ham ba'zi birlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu ham qaysidir ma'noda yordam beradi. Animatsiyalar bo'limi ham bor. Animatsiyalar bo'limi orqali biz o'sha ekranlarni ochilish, yopilish funksiyalarini qo'yishimiz mumkin. Bu yerda bir qancha animatsiyalar ko'rsatib berilgan. Ya'ni biz biror oynani ochishimiz bilan o'zi mana shu ko'rinishda ko'rsatib beradi. Yopadigan bo'lsak, boshqacha kuzatishingiz mumkin. Farqi o'zgargan. O'nga qo'yadigan bo'lsak, ochish vaqtini kuzatishingiz mumkin. Tezda ochib beradi va bu vaqtni tejashga va tez ishlashga yordam beradi. Boshqalari ham bor. Bularni ham olib tashlashimiz mumkin. Yoki eng kamiga qo'yadigan bo'lsak, tezda ochib yordam beradi. Deyarli 4 ga yaqin va animatsiyalar bor. Shularni o'chirib qo'yib, tezroq ishlatishga yordam berishimiz mumkin. Keyingi bo'lim esa bu o'sha telefonlardagi fayllar yoki o'sha siz video va boshqa ma'lumotlarni to'laydigan bo'lsangiz, pamyat kamayib boradi va bu ishlashni sustlashtirib boradi. Shuning uchun telefon pamyatini deyarli siz barcha narsa bilan to'ldirmang. Shunda siz tezroq ishlashiga va funksiyalarni foydalanishiga yordam berasiz. Shuningdek, telefonlarga keladigan juda ham ko'plab obnovleniyalar bor. Bular ham telefon pamyatini kamayishga sabab bo'ladi, chunki sizni telefoningiz pamyati operativka pamyati bor. Bu yuklamalarni bajarishga yordam beradi. Ya'ni bir ishni 2 kishi qilmoqda yoki 4 kishi qilsa qanchalik tez bo'ladi. Shuning uchun yangi fayllar, yangi obnovleniyalar kelishi bilan yangicha funksiyalar qo'shiladi. Shular sustlashishiga yordam beradi. Ya'ni obnovleniyalarni miqdorlari deyarli 1 giga, 2 giga, ba'zi birlarda 3 gigacha tashkil etadi. Telefonni operativniy pamyatlari deyarli 2 bo'ladigan bo'lsa, bu o'z ta'sirini ko'rsatib qoladi. Operativkalar yuqori bo'lgan smartfonlar esa deyarli hech qanday muammosiz ishlashda davom etadi. Agarda sizda
obnovleniya qilib telefon ustlashgan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Yuqorida ko'rsatib o'tganimizdek, o'sha 16 MB va 60 qo'ygan bufer bo'limlari sizda chiqqan bo'lsa, albatta menda chiqdi deb kommentariyada albatta yozib qoldiring. Bu ma'lumot boshqalar uchun kerakli va foydali bo'lishi mumkin. Boshqa funksiyalari ham bor. Bu funksiyalar ham deyarli shu ko'rinishda foydalaniladi. Parametr razrobochka bo'limidan boshqa bo'limlarni o'zingiz bilmaydigan bo'lsangiz o'zgartirmang, chunki telefon boshqa yonmasligi ham mumkin. Chunki bu yerdagi funksiyalar juda ham ko'plab vazifalarni bajaradi. Shuning uchun diqqatli bo'ling va shuningdek yana bir funksiyani ko'rsatib o'taman. Bu funksiya orqali siz telefon orqali barcha muzikalarni o'zingiz boshqarishingiz mumkin. Misol tariqasida siz qo'shiqlarni kolonka orqali eshitayotgan bo'lsangiz, telefonni Bluetooth orqali ulab, shunda siz mana shu funksiyani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, barcha muzika ovozlarini telefon orqali ko'tarishingiz mumkin. Kolonka orqali ko'tarilmaydi, barcha boshqaruv telefon orqali amalga oshiriladi. Ko'pchilik o'zi aytadigan fikr bor, telefonni o'sha obnovleniya qilgandan so'ngra tezlashadi deb o'ylaydi. Agarda tezlashadi, operativniy pamet yuqori bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir yangi funksiyalar qo'shiladi, tezlashishi mumkin, lekin operativniy pamyatlar eng past bo'lgan telefonlarga obnovleniya qilganingizdan so'ngra qaytasiga ular sustlashadi, chunki ularni ustiga esa qo'shimcha yuk yuklanayotgan bo'ladi. Telefon operativniyini kuzatishimiz mumkin. Bu yerda o'zini operativniy pamyati 2 GB'ni tashkil etadi. Ishlatilayotgan razmirlarni kuzatishimiz mumkin, ya'ni ko'plab qismi hozirda ishlatilmoqda. Tanlab o'tadigan bo'lsak, barcha to'liq ma'lumotlarni ko'rsatib beradi. Bu yerda esa 82% ga yaqin ishlatib borilmoqda va 329 ga yaqin borligini ta'kidlab o'tmoqda. Bu 3 soat ichida ishlatilgan natijasini ko'rsatib bermoqda. Bir kunga o'zgartiradigan bo'lsak, boshqacha ma'lumotni tashkil etadi. 85% ishlatilgan va o'shanda qancha qolganini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni bu ishlatiladigan programmalarga qaraladi. Siz ko'proq programmalar orqali ishlamoqchi bo'lsangiz yoki o'yinlar o'ynamoqchi bo'lsangiz, bunda operativniy pamyatning ham katta ahamiyati bor. Chunki operativniy pamyatlari o'sha telefonni tezroq ishlashini ta'minlab beradi. Protsessor ham bunga qaraydi. Operativkalari 4, 6, 8 bo'ladigan smartfonlar bir necha yil davomida sizga xizmat qiladi, chunki ular boshqa programmalarni ham ko'taradi. Telefon ham sustlashmaydi, shuning uchun operativniy pamyatlari 2 dan yuqori bo'lgan smartfonlarni olishni tavsiya etaman. Agarda siz o'rta ishlatadigan bo'lsangiz, operativniy pamyatlari 2 bo'lgan smartfon ham sizga yetib ortadi. Shuningdek, boshqa bir qancha funksiyalari bor bu razrobochik bo'limida foydalanishingiz mumkin, ya'ni granis, ya'ni belgilarni foydalanish imkoniyatini beradi. Shuningdek, qaysi bo'limlarni tanlayotganligingizni o'zi ko'rsatib beradi. Mana shu ko'rinishda o'zingiz foydalanishingiz mumkin. Bir qancha funksiyalari o'z ichiga oladi. Bluetooth orqali boshqarish tizimlari bor. Shuningdek, boshqa kerakli bo'lgan ekran sozlamalarini ham sozlab qo'yishingiz mumkin. Shuningdek, prashivka uradigan vaqtda mana shu bo'limdan foydalanadigan funksiyasi bor. Shuningdek, fondagi rejimlarni kuzatishingiz mumkin, ya'ni limit berib qo'yish, nechta protsessor ishlash to'g'risida fondagi tekshirish bo'limlarini kuzatishingiz mumkin. Juda ham katta imkoniyatlarni beradi. Albatta, biladigan funksiyalardan foydalanishni tavsiya etaman. Agarda siz tushunmaydigan funksiyalar bo'ladigan bo'lsa, bularni faollashtirmang. Bu qo'shimcha muammo keltirib chiqarishi mumkin. O'sha protsessorlarni o'chirishda yoki qaysi birlarini faollashtirishda shular katta rol o'ynaydi. Video rolik sizga yoqqan bo'lsa, albatta videoni qo'llab-quvvatlab yuboring, boshqalarga ham ulashib qo'ying. Keyingi video roliklargacha sog'omon bo'ling.